Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Amma ba'd. Assalamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Kadirli muhlisler, aka ukayı opa singillar, dindoshlar, e'tiboringiz markazida ibrat ko'rsatuvning navbatdagi soni. Ulug' tobiinlar, sahoba ikromlarni ko'rish baxtiga musharraf bo'lgan zotlar. Nabi sallallohu alayhi va sallam maqtagan 3 asrning 2-chi asrda yashagan baxtiyor insonlar. Mana shu baxtiyor insonlarning ichlarida peshqadam tobiinlar va kichik tobiinlar bo'lishgan. Kichik tobiinlar katta tobiinlardan dars olgan shogirdlar. Katta tobiinlar kim? Hasan Basri rahmatullohi alayh, Sufyon Savriy rahmatullohi alayh, Sayyid ibn Musayyib rahmatullohi alayh va Muhammad ibn Wasi' rahmatullohi alayhim ajma'inlar kabi zotlar. Keling, bugun ana shu ulug'lardan birlari Muhammad ibn Vasi rahimahullohni fazilatlari haqida söz yürütsek. Arablar bir maqomi ulug' inson haqida yoki narsa haqida gapirmoqchi bo'lsa, oyatda kelganidek gap boshlashadi. Alloh taolo Qur'oni Karimda ba'zi bir narsalarning sha'ni, ahamiyati haqida söz yürütayotganda Al-Qari'atu. Mal-Qari'atu. Va ma adroka mal-Qari'atu deb marhamat qilgan. Masalan. Ya'ni inna anzalnahu fi laylatil qadr وَمَا أَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ Albatta biz onu Kur'an'ın Qadir keçesinden nazil kıldık. Ey Muhammed, Qadir keçesi nima ekanligini senga nima bildirdi? Şanı uluq keçe. Şunun için وَمَا أَدْرَاكَ مَا degen o'ziga xos ibora cümle kelyapti. Yoki al-qoriya, qalblarni qattiq titratuvchi, silkituvchi, qoquvchi narsa. Nima narsa u? Mal-qoriya. Qalblarni titratuvchi, silkituvchi narsa nima? Ey Muhammed deb turib senga qalbini titratuvchi narsa nima ekanligini senga nima bildirdi? Kim bildirdi? Shani ulug' qiyomatning nomlaridan biri Al-Qori'a. Shuning uchun Alloh taolo va ma adroka mal-Qori'a deyapti. Arablarda ham bir odat bor. Ulug' insonni zikr qilmoqchi bo'lsa, ismini aytib va ma adroka deb ismini davom ettirib qo'yishadi. Bir ko'rsatuvda boshlovchi gapiryapti. Bugun biz sizlarga Muhammad ibn Vasi haqida gapiramiz. Zidda Muhammad ibn Vasi. Va ma adroka ma Muhammad ibn Vasi degan. Muhammad ibn Vasi'nin şanı şavkatları, maqamları, martabaları, uluğuluğu itibarından şunday üslubda ko'rsatuvni boshlagan. Muhammad ibn Vasi rahmatullahi aleyh uluğ tabiillerden bu kişi bizning yurtlarımız İslam bilan şaraflanışıga sabab bo'lgan büyük sarkarda komandan Qutaybe ibn Muslim rahmatullahi aleyhinin askerleri safida keksaygan bir holda bo'lsalar ham şu askerler safida Kabul fathida qatnashganlar. Şu Mavarannahr, Xorazon fathlarida cümleden Afganistonning bugungi kunda poytaxti bo'lgan Qobul shahri fathida qatnashganlar. Qobul shahri osonlikcha taslim bo'lmagan. Musulmonlar u shaharni ancha muddat qamal qilib turishgan, qiynalib ketishgan. Taslim bo'lmaganda shahar. Shunda nima qilishni bilmay qiynalib turgan qo'mondon Qutayba ibn Muslim rahmatullohi alayhi askarlardan biriga buyurib, "Qaranglarchi, Hazrat qayerda ekanlar?" Muhammad ibn Vasini so'rayapti. Muhammad ibn Vasi hazratlari qayerda ekanlar, qidirib topinglar deb buyruq beradi. Askarlar birin-ketin u yoqqa bu yoqqa turli tomonlarga olimni, buyuk tobiinni axtarib ketishadi. Va bir joydan topishadi. U kishi ko'rsatkich barmoqlarini tepaga ko'targan holda Ya Hayyu Ya Qayyum deb Allohga nola qilib duo qilayotgan bo'ladilar. Shu g'alabani, zafarni so'rayaptilar. Askarlar qaytib kelib ko'rganlarini aytishadi. Ey qo'mondonim, Muhammad ibn Vasi hazratlari bir burchakda o'tirib olib, Allohga yuzlanib ko'rsatkich barmoqlarini ko'tarib duo qilayotgan ekanlar, ya hayyu ya qayyum deb duo qilyaptilar. Deb xabar berishganda qo'mondon Qutayba aytadilarki, sizlarga g'alaba muborak bo'lsin. Qo'shin ichida Muhammad ibn Vasi hazratlarining ko'rsatkich barmog'i 1000 ta qilichdan yaxshiroqdir deb marhamat qiladi. Ha, ana shu duolardan keyin Alloh taolo ularga zafarni yoraylab, g'alabani nasib etadi. Qobul taslim bo'lib, aholisi islom dini bilan sharaflanadi. Muhammad ibn Vasi rahmatullohi alayhining fazilatlari borasida yana bir hikoya zikr qilinadi. O'sha davrning ulug'laridan biri bilan suhbatlashib ketayotganlarida tanalarining bir joyiga yara chiqqanini haligi hamrohlar ko'rib qoladi. Muhammad ibn Vasining tanalar qo'llarigami yoki masalan yuzlarigami qayergadir bir yara chiqdi. Shu yarani hamrohlari, sheriklari ko'rib qoldi suhbatdoshlarida. Yara chiqdimi? Og'riyotgan bo'lsa kerak, qiynalayotgan bo'lsangiz kerak deb savol berganda Voqiyamiz qahramoni, bugungi ko'rsatuvimiz qahramoni Muhammad ibn Vasi hazratlari shunday javob beradilar. Qarang. Sen aytayotgan shu yara ko'zimdan chiqmagani uchun Robbimga hamd aytaman. Robbimga shukr qilaman.
deb javob berganlar. Kimdir jarohatni ko'rib nadomat qilsa, afsus cheksa, kimdir shu jarohati ko'zidan chiqmagani uchun doim Robbisiga shukr qiladi. Vurudul faqat a'yadul muridin degan bir ajoyib asar bor. Hikmatli gap bor. Musibatlarning, yo'qotishlarning, muammolarning ketma-ket kelishi muridlarni Allohning faqat roziligini, jannatini yuzini istovchi zotlarni bayramidir degan gap. Musibat kelyapti ularga, ular uchun bayram boshlanadi. Hamd sanoni ko'proq aytish mavsumi boshlanadi. Alloh taolo bizga Allohga yaqin ekanmiz. Muqarrab banda ekanmiz, Alloh yaxshi ko'rgan bandasiga sinov yuboradi. Chunki kishining boshiga keladigan sinov uning iymoni, dini, taqvosi miqdorida bo'ladi. Shuning uchun ham payg'ambarlarga, anbiyolarga, ulardan keyin asfiyolar, avliyolarga eng ko'p sinov keladi. O'zimizda ham bir ajoyib gap bor-ku. Baland tog'larga qor yomg'irlar ko'p yog'adi. Yerda yog'mayotgan yomg'ir tog'ning tepasiga chiqsangiz yog'ayotgan, yerda yog'mayotgan qor tepa qismlarda, cho'qqilarda yog'ayotgan bo'ladi. Nega? Chunki maqomi ulug' tog'lar. Balandlik darajasida ham, yerdan dengiz sathidan balandlik ma'nosida ham. Robbisini huzurida maqomi buyuk bo'lgan zotlarni ham boshlariga sinovlar ko'p keladi. İmanları, takvaları derecesinde keladi. Şunun için ular bu sınavlarını bayramda kutub alışar ve tınmay bunun için Rabbilerine hamd aytishar edi. Xuddi Muhammed İbn Vasi Hazretleri kabi. Bu hikayelerden qanday xulosa olamiz? Albatta duanın faziletini olamiz. Ve şükranlik hissini qanaqadar muhim hissiyat ekanligi, ulug' fazilat ekanligini anglab tushunamiz. Alloh taolo Qur'oni Karimda Estaizu billah Ud'uni astajib lakum deb marhamat qilgan bir oyatda. Menga duo qilinglar, men sizlarga ijobat qilaman degan. Boshqa oyatda esa astaud billah va iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Bandalarim sendan men haqimda so'rasalar, men ularga yaqinman. Ujibu da'wata da'i iza da'ani. Duo qilguvchi duo qilgan paytda uning duosini ijobat qilaman deb marhamat qilgan. Qalang, namoz o'qiguvchi, hajga borguvchi, roza tutguvchi sadaqa berguvchi, masjiddan qaytguvchi, ota-onasining xizmatini qilguvchi, yetimning boshini silaguvchi, qarindoshiga siylay rahim qilguvchi, qo'shnisiga yaxshi muruvvat ko'rsatguvchi, dindosh birodarlarga yordam qo'lini cho'zguvchi, farzandlarga yaxshi tarbiya berguvchi demadida duo qilguvchi dedi. Kim, qachon, qayerda musulmon bo'lsa, iymoni bo'lsa, qo'lini ko'tarib ya Robbi desa, duosi ijobat bo'lishi va'da qilinyapti. Faqat namoz o'qiganingdan keyin ijobat qilaman. Ota-onangga xizmat qilganingdan keyin ijobat qilaman demayapti. Robbimizning fazli marhamatini qarang. Kengligini qarang. Qayerda siz, qanday sharoitda siz qo'lingizni ko'tarib ya Robbi desangiz, labbay bandam deydi. Muhammad Mutawalli Sharoviy rahimahulloh Misrning ko'zi ko'ringan ulamolardan birlari shunday marhamat qilganlar. Bir asarni keltiradilarda, agarda ibodat qilib yurgan banda qo'lini ko'tarib ya Robbi deb iltijo qilib duosini qilsa so'raydiganlarni so'rasa, labbayka abdi, labbay ey bandam deb Alloh taolo bir marta aytadi. Agar gunohkor banda, ojiz banda, qo'llari xatokor banda tavba qilib, ko'z yosh qilib, gunohlarga nadomat qilib qo'lini ko'tarib, Allohim gunohimni kechir, tavbamni qabul qil, qalbimni isloh qil, axloqimni sayqallab qo'ygin, ibodatga bardavom qilib qo'ygin, gunohga qaytmaydigan maqom bergin deb duo qilsa, haligi toat ibodatli bandasiga bir marta labbayka degan Robbimiz labbayka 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 deb 3 marta aytadi deganlar. Gunohkor banda Robbisiga yuzlanganda, gunohlar yo'lidan Robbini yo'liga qaytgan paytda yuzlangan va munojat qilayotgan paytda Alloh taolo 3 marta labbay bandam qabul qilaman. Xush kelibsan. Gunohlaringga boshqa qaytmasligi uchun seni qo'lingdan tutaman. Hidoyat yo'limda yurg'izaman. Tavbangni qabul qilaman deb turib, Alloh taolo u bandani nidolariga quloq tutadi, iltijolarini eshitadi, eshitganini 3 marta takrorlash bilan izhor qiladi deb marhamat qilganlar. Demak, bir ishga erisha olmayapmiz. Nima qilamiz? Sabablarni qildik. Albatta, birinchi o'rinda qiladiganimiz qo'limizni ko'tarib, o'sha ishni oson qilishini, erishtirishini, muvaffaqiyat ato etishini Robbimizdan so'rashimiz kerak. Ba'zilar faqat duo qiladigan ummat bo'lib qoldik deyshadi. Falon ishga yordam bera olmayapmiz. Qo'limizdan faqat duo keladi, boshqa ish kelmaydi amaliy. Go'yoki ular duoni maqomini oz sanashyapti. Duoni arzimas deb bilishyapti. Duoni nazarlar ilmayapti. Vaholanki duo ibodatning mag'zi. Bandani Robbisiga yaqinlashtiradigan eng ulug' maqom. Duo qilayotgan paytda banda butun dunyoni esdan chiqarib, o'zini o'zligini ham unutib,
Rabbisiga bog'lanib duo qiladi. Shuning uchun ham duo ishiga hech beparvo bo'lmaslik, unga nisbatan suskashlik yoki barmoq ortidan qaramaslik kerak. Duoga haris bo'lishimiz kerak. Inshaalloh dunyo muammolarining yechimi Rabbimiz huzurida. Biz duo qilayotgan zotning huzurida. Albatta u zot bizlarga muammolardan chiqadigan yo'lni ko'rsatadi va hal qiluv qarorlarini, yechimlarini o'zi ato qiladi. Va shu bilan birga doim uning ne'matlariga shukr qilaylik, xatolarimizga istig'for aytaylik. Boshimizga bir musibat kelsa, boshimiz masalan og'rib qolsa, darhol belbog'ni bog'lab, dorini ichib harakat qilamiz-ku. Lekin voy boshim, voy boshim deb hadayib og'riqdan shikoyat qilmasdan 39 ga kirdim. 38 yil boshim og'rimadi-ku. Bugun bir kun og'rib qoldi. Robbim shuncha vaqt meni boshimni og'rimasdan turishini iroda qildi. Bugun bir marta o'sha vaqtda 39 yildan beri boshim og'rimagani uchun shukr qilmay, bugun bir marta og'rib qolganiga, yarim soat og'rib turganiga shikoyat qilamanmi deb o'ylab, Robbimizga ko'proq hamd aytsak, u zot va'dasiga muvofiq ne'matlarni yana ham ziyoda qilib beradi va tanamizdagi og'riqlar, boshimizdagi musibatlarni o'zi bizdan uzoq qiladi. Alloh taolo hammamizga ana shu baxtni, ana shu maqomni oson aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.